Bir qizaloq qanday qilib ikki onaning farzandi bo'lishi mumkin? Gap shundaki ikki ayol bir vaqtning o'zida farzandi sog'ligini tiklash uchun xayriya qilishlarini so'rab ijtimoiy tarmoqlarga bir qizchaning fotosuratini joylashadi. Bunday vaziyatda ayollarning biri kiber jinoyatda ayblanishi aniq. Chunki o'zganing ma'lumotlarini internet tarmoqlari orqali o'g'irlab pul ichlab olish harakati kiber jinoyatning firibgarlik turi sifatida baholanadi. Hamkasbim voqeani o'rgandi. Andijon shahrida istiqomat qiluvchi qo'li yupqa ayol bosh miyasidagi xastaligi sog'ligini yemirayotgan 5 yoshli qizaloqning operatsiyasi uchun yordam so'rab ijtimoiy tarmoqlarga e'lon joylagandi. Instagramda bemor bolasining kasallik tarixi va rasmlarini qoldirgan ona kimdir farzandi haqidagi ma'lumotlarni o'zlashtirib, pul ishlashini xayoliga ham keltirmagani aniq. Surishtiruvlar davomida farg'onalik 29 yoshli ayol qizaloqning fotosuratlari va boshqa ma'lumotlarni ko'chirib olib, Telegram messenjeri orqali sahifa ochgani va boshqa kanallarda ham go'yoki bu qizcha o'z bolasi ekanligini aytib, sog'ligini tiklashi uchun saxovatpesha insonlardan plastik kartasiga pul yiqqani aniqlandi. Tug'ilganda boshida sovuq gidrosefaliya, belida grijja, spina bifidi, paski paraparesidi, axlat ushlolmaslik tashxisi bilan tug'ilgan. Shuning uchun biz xalqdan yordam so'ragan edik. Internet tarmog'iga e'lon joylagandik. Firibgarlar o'z manfaatlarini ko'zlab, qizimning dokumentlarini olib, meni farzandim deb pul yig'ib yurganini eshitib qoldik va Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qildik. Firibgarlikda ayblanayotgan shaxs 25 million so'mni o'zlashtirib yubormagunicha ish xamirdan qil sug'urgandek ketayotgandi. Toki ehson qilmoqchi bo'lgan ko'ngilli bir tarmoq foydalanuvchisida shubha uyg'otmagunicha. Saxovatpesha ayol agar farzand rostdan ham o'ziniki bo'lsa, Telegram sahifasidan qizaloqning bemor ahvolini video tasvirga tushirib yuborishni so'ragan. Buni qarangki, soxta ona xuddi shu zayldagi so'rovni haqiqiy onaga jo'natadi. Ya'ni pul o'tkazmoqchiman. Bolangizning videosini Telegramdan yuboring. Ustasi Farangning ehson qilmoqchi ekaniga chippacha nishongan jabrlanuvchi tashlab bergan dumaloq shakldagi videoni ayblanuvchi ayol ko'chirma qilib oladida saxovatpesha insonga jo'natadi. Video esa asl egasining profildagi nomi bilan ko'chib o'tgan edi. Bundan shubhalangan pul o'tkazib bermoqchi bo'lgan inson haqiqiy ona bilan osongina Telegram orqali bog'lanadi va vaziyatdan uni xabardor qiladi. Kasallik varaqalarini internet tarmog'iga joylayotganingizda iloji boricha ehtiyot bo'lishingizni va begona shaxslarga shaxsiy ma'lumotlaringizni bermasligingizni so'rab qolamiz. Jabrlanuvchi ichki ishlarga ariza yo'llagan. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv davomida soxta onaning kirdikorlari suv betiga chiqdi va jinoyat kodeksining firibgarlikka oid qismiga taalluqli jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.